Assalomu alaykum do'stlar. Bugun Yandex va Yandex Lavkada qancha pul ishlasa bo'ladi, o'shani video qilishga qaror qildim. Bu birinchi ish kunim emas, ya'ni 3 kun ishlaganman. Hozir 8 ga bugun slot olib qo'yganman mana. Ya'ni 2 soatdan keyin boraman. Bu buyuk 253 yaxshi topsa bo'ladigan tochkalardan bittasi. Undan oldingi bo'lgan 3 tasini ko'rsatib o'taman, qancha topish kerak bo'lgan. Mana masalan 74,000 bu 3 soatda Parkinskiy tomonining Bo'zbozor filiali bo'ladi. Dark Store deyiladi. Men bu 100,000 topganim bu 989 manzilida joylashgan Dark Store. 68,500 bu ham 3 soatda Parkinskiy Bo'zbozor Dark Store'da. Hammami 4 soatda 100,000. Demak bildinglar, 70,000 3 soatda 4 soatda 100,000 topsa bo'ladi. Sal oshular oshiqchasi bo'ladi. Choychaqa haqqiga mana bular choychaqa. Bu topgan pulim ertasi kun choychaqa kimdir tashlagan, chivi tashlagan, to есть o'sha pul keyin tushgan. Har chorshanba oylik tashlab beradi. Lavkaga ulanish uchun men Sayram 20 adresiga borganman. Lavkadan Yandexda ozgina ko'proq pul topsa bo'ladi, adashmasam, bilganlar bo'lsa kommentariyada yozib o'tadi. Xo'sh, Lavkaga chiqsanglar, bilinglar, sizlarga ular beradigan odamlar ko'p ma'lumot bermaydi, kerak bo'lgan. Hozir oxirgi kunda muammo bo'layotgan narsa elektroskuter. Elektroskuterga garantiya yo'q, ular berishiga garantiya yo'q. Shuni inobatga olinglar. Shu qulaylik tarafida shu edi, sumka bilan elektroskuter beradi, o'sha narsa Lavkada turadi. Hozir faqat sumkani olasiz, elektroskuterga garantiya yo'q. Xo'sh, bugun 5 soat 5 pauza ishlayman. 10 minut vaqtli boraman. 10 minut vaqtli bersa ball beradi. Mana bu bronziy ball bo'ladi. Ball hozir ballam ozgina oshirgan. Mana shu bronza zolota bo'ladi. Har shanba tanlasangiz bo'ladi slot oxirgi paytda slot ham kamayib ketyapti. Ballni ko'tarishingiz uchun intizomli bo'lib yurishingiz kerak. Xullas bugun 5 pauza ishlayman, 10 minut vaqtli boraman, ozgina ball olaman. Ishga endi chiqayotganlarga kerak bo'ladigan narsalarni aytaman. Sizlarga ochki kerak bo'ladi, perchatka kerak bo'ladi, powerbank kerak bo'lib qolishi mumkin, kepka kerak bo'ladi. Bilasizlar, hozir issiq yoz bo'lyapti, iyul o'rtasida issiqda ish jarayonini boshlayman. Hammalarga rahmat. Jarayonni bitta telefonda olaman. Sal tushmay qolgan yoki xarob bo'lgan joylariga xafa bo'lmaysizlar. Mana quyidagi manzilga kelib oldim. 7326 tundirimni oldim. Ishni boshladik. Atla. Do'stlar, shunaqa 3-4 ajla bor. Chiqib kelmay qoladi odam.
labkaga qaytayotgan edi, Darksoyga qaytayotgan edi. Sal ozgina qolganida sifatli kelib nimasi boshishi mumkin. Xullas mana yana 5-chi etaj chiqib qoldi. Charchab qo'ygan mana 5-chi. Multi zakaz edi, bu ikkinchi zakazimga ketolmay. Samarqand motivani qo'yib qo'ygan og'ir edi, ana ketish mumkin edi. Ular juda uzoq joyga chiqib qoldi. Qani qaytolmam. Feruza. Oxirgi nillar o'ziga shu. Dars so'ra. Klient ishini o'sa sekin ochdi. Vaziyatga bo'lib qolgan klient ketmaydi hech qachon. Маршрут доступен. Xullas uyga tarvuz tashlab chiqdim, sal kech qolganman. Kech qoldim, uy yaqin bo'lganiga. Yana 4-chilarga chiqamiz. Shu topda. Bo'lsa 9-chi ekan, 9-chi masala degan o'sha tekshirishgan. Ular zakatlarda nimaga ahamiyat berdim? Asosan shu barashada suv bo'lgan. O'zi qiynalgan narsani o'qishga quyiligini qilgan unda. Ko'pincha shu qilgan. Xo'sh, 1,5 soat, 1 soat qoldimi? Zakaz tugidi. Xususlar ekan bu qiyar bu. Odamga kamol zakaz qilgan. Sal zakaz qilgan. Soati yuram qoldi, ana Qorastonda dedim men. Как можно скорее происходит? Xullas, hamma uyi yog'oq orqasida ekan. Ichini chadada ekanda, aylantirib qo'ydi. Yomoniga qoldi ham. Vaqt yo'q. Vaqt yo'q.
qorasini bir burchaga ekan. Sam 2 minut oxirida bo'lsa. Oxirgisini. Nima gaplar? Ish topganimni har bir narsa bilsa bo'ladi. Joyida kosmikda laqada. Sizlarga montaj qilib sars ko'rsataman. To'rtinchi darajaga olib ekansiz. Bigum bilan mana shuncha yo'l bosib. Xullas do'stlar 1 minut qolganda oxirida keldim. Ikkita multi zakaz berib qoldi. Hozir mayli borib ko'ramiz. Do'stlar, shu bilan yakunlab oldim. Mana oxirgi multi zakazni tashlab keldim. Ko'rdinglar, 1 minut qolganida slot topilishga 1 minut qolganida menga ikkita zakaz berdi. Bitta zakaz telefonni ko'tarmadi deb bunaqa qildim. Ko'tarmadi rostdan ham. Asabsuv degan yozig'i yo'q ekan. Ikkinchisi 4-daraja olib chiqib berdi o'sha. Og'ir narsalar bergan ekan. Shu bilan mana oxiri to'shini tugadi.